Ce round va Göteborg ha ting? Iqboljon har ikki sportchi raqibini markazdan joy olishiga yo'l qo'ymadi va dastlabki zarbani aynan O'zbek Karim Qo'lqopov tasib berdi. Biz bugun murosasiz jangning shohidi bo'lishimiz turgan gap va Iqboljonning dastlabki daqiqalardan oq tashabbusni qo'lga olishga urinishi siz bizni optimistik ruhda janglarga e'tibor qaratishimizga sabab bo'lyapti. Mana bunday zarbalarda chap qo'l zarbasi bilan raqibini siyladi Iqboljon. Tanzaniyalik bokschi burchakka tiqilib qolganidan hozir ustaliklar foydalanib ko'rishga urinish mumkin. Tanaga berilgan zarba uncha kuchli chiqmadi va jang davom etadi. Birinchidan zarbalarni yo'llayapti Iqbol. Demak, siz aytib o'tgan ikkinchi daqiqasi boshlandi. Qadrli tomoshabinlar, ekranlaringizda vaqtni kuzatish imkoniga egasiz. Shu boisdan ham biz vaqtga ortiqcha e'tibor bermasak hayron bo'lmaysiz. Demak, doimgidek markazni egallab olishda ustas farang bo'lgan Iqboljon Xoldorov bu gal ham uslubida. Mana shu boks oqshomi o'tkazilish arafasida bokschilarimiz ko'plab ommaviy axborot vositalari diqqat markazida bo'lishdi va berilgan intervyulardan birida dastlabki jangim yurtimizda o'tkazilishidan behad mamnunman va ham yurtlarimizni g'alaba bilan xursand qilishni xohlayman degan Iqboljon mana ketma-ket zarbalar beryapti. Raqib hozircha himoyalanishga majbur. Bilasiz, boks buni faqat hujum, balki himoya ham. Chap qo'ldagi zarba hal qiluvchi ahamiyat kasb etishi mumkin. Chunki bunday zarbalardan keyin raqib o'zini o'nglab olishi qiyin. Mana ketma-ket zarbalar. Tanzaniyalik bokschi burchakka tiqib qo'yilgan. Iqboljon yana va yana zarba beryapti. Yana zarba. Menimcha va uchrashuv referisi hozir bokschilarni bir-biridan uzoqlashishini ta'minladi hamda Iqboljonga tanbeh berdi. Biroq jang davom etadi va tashabbus hamon o'zbekistonlik bokschi tarafida. Albatta, shu o'rinda aytish kerak aziz tomoshabinlar, Iqboljon Xoldorovni chap qo'l zarbasida yaxshi tanishimiz mumkin. Aynan chap qo'lda o'ta og'ir zarbalarni bera oladigan sportchi va birinchi raund o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu tanaffus nima deydi, mehmon bokschi uchun menimcha qo'l keladi, chunki o'zini o'ynab olish uchun ayni muddao, to'g'rimi? Darhaqiqat, e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi raundda Iqboljon chinakam mezbonday harakat qildi va uning ketma-ket zarbalari tanzaniyalik raqibini Kulva Bushirini shoshirib qo'ydi. Kim biladi deysiz, mana shunday ruhda agar davom eta olsak biz jangni to'la ko'rmasligimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, hozir mana burchakda menimcha resurslarimiz hozir takroriy namoyishlardan keyin bizni Iqboljon Xoldorovni murabbiylarni ko'rsatishadi demoqchi edim. Ulgurmadik, boisi tanaffus o'z nihoyasiga yetdi va ikkinchi raund boshlandi. Tomoshabinlarimiz Iqboljonning ajoyib harakatlaridan bahra olishdi. Ikkinchi raund. Demak, tanzaniyalik sportchi biroz bo'lsa-da tetiklikni o'zida mujassam ettira olgan. Lekin mana Iqboljon Xoldorov ikkinchi bo'limni ham o'z ustunligi bilan boshlayapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, Iqboljonning chap qo'l zarbalari raqibning himoyasini yorib o'tayapti va mana endi ketma-ket chap o'ng chap qo'lda berilgan zarbalarni shohidiga aylandik. Yana bir hujum. Hozir yana bir chap qo'l zarbasi o'tkazib yuborildi. Yana o'tkazildi. Qoyal. Tanzaniyalik bokschi hozircha faqat himoyaga e'tibor qaratishga majbur bo'lyapti. Iqboljon esa
o'sha himoyani yorib o'tishga harakat qilyapti. Bo'ldi. Nihoyat e'tibor bering. Bo'ldi. Raqib ringga quladi. Referi hisobni ochdi. Jang yakunlandi. Ikkinchi raundning ikkinchi daqiqasida Iqboljon Xoldorov professional boksdagi dastlabki nokaut bilan g'alabasiga erishdi. Demak, eslatib o'tamiz aziz teletomoshabinlar, ikkinchi bo'limdagi birinchi daqiqayu 13 soniya Iqboljon Xoldorovning birinchi professional jangidagi ajoyib raqamlar bo'lib qolishi va daqiqalar bo'lib qolishi aniq. Biz esa vaziyatni takror va takror tomosha qilamiz. Qarang, yana chap qo'l zarba bilan raqibning himoyasi yorib o'tildi. Mana bu yerda ham e'tibor bering. O'sha chap qo'lda berilgan zarbalar oxir oqibat tanzaniyalik bokschini qulatdi. Oxiridagi chap o'ng chap qo'ldagi berilgan zarbalar jang yakunlanishiga sabab bo'ldi va biz siz bilan birgalikda Iqboljon Xoldorovni professional boksdagi dastlabki g'alabasi bilan tabriklaymiz. Qadrli tomoshabinlar, o'zbekistonlik boks ixlosmandlari, bugungi boks oqshomi haqiqatdan ajoyib tarzda boshlandi. Demak, mana namoyish etilyapti bizga. To'lqin Qilichev, uni yonida esa Rahmatjon Ro'zioxonov hamda Andijonning ajoyib boks maktabini jonkuyarlaridan biri bo'lgan murabbiya. Demak, doimgidek ajoyib kayfiyat va qadrli do'stlar, e'tibor bering. Iqboljon Xoldorov ringda g'alaba qozondi va bu paytda navbatdagi janglarda ishtirok etadigan bokschilarimiz, ularning sekundantlari, mutaxassislarimiz qiziqish bilan teleekran orqali ushbu jangni tomosha qilib borishmoqda. Xabaringiz bor, bugun biz siz bilan birgalikda yana ko'p qiziqarli janglarga shohid bo'lamiz. Albatta, ular kiyinish xonasi. Demak, ushbu jangning ikkinchi raundda birinchi daqiqasi 13 soniyasida nokaut bilan qizil burchak ostida jang olib borgan Iqboljon Xoldorov g'alaba qozondi. Olqishlaringiz